Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bizga shuncha otilgan toshlarga, tuhmatlarga qaramay, biz lavzimiz ustidan chiqdik, biz haq edik. O'zimni nomim dedi uy. Ko'rdinglar, asl hujjatni mana opamizning nomiga o'tkazib berdik. Bu hujjatni aslini, skaynerini hammasini Telegram kanalimga tashiman. Sardor Gangster 66 Telegram kanalidan qidirsanglar chiqadi. Kimnidir dilini ranjitib, kimnidir qalbini og'ritib qo'ygan bo'lsam, uzr so'rayman. Meni tuhmat qilganlarni Allohga soldim. Opani ikki og'iz gaplarib chiqarsin. Tabriklayman, opa jon, mana uy nomi. Kimlardan mana noto'g'ri tushundi, uy joyicham. Sardor o'zi qilib oldi, o'zlashtirib oldi dedi. Lekin nohaq gapirishdi ular. Mana aka, Sardor akamni o'zlari ya, ota-onalari ya, katta rahmat. Xalqqa rahmat. Xalqqa rahmat. Kim noto'g'ri tushunganmisa, to'g'ri ma'noga qabul qilinglar. Mana aka, dokument, mana nomim yaqin bo'lsin. Asl dokument skaner qilib ko'rasizlar, opajon, yaxshi yashang, baxtli bo'ling. Men shu tarafdor edim. Menga tuhmat qilgan insonlarni hammasini Xudoning oldida hisob kitobini qiladi, Xudoga soldim. Hech qaysi bilan tortishmayman, chunki men pravilniy insonman. Xalqim, hurmatdasiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.